tepadan qaraganda hamma yoq go'zallikdiyu janzebiyo assalomu alaykum sanjirbek u hurmatli obunachislari mana bugun haftaning chorshanba kuni 24 to'rtinchi yanvar 2024 ming yil biz farg'ona viloyati dang'ara tumani sho'r qishlog'idamiz ahrorjon abrarjon otabekjon ukalarimizni yangi fermalarga kelganmiz hurmatli aka ukalar nasollo novoslarimiz kelgan shular haqida chiroyli qilib qilib beramiz ekraningiz o'ng tomonda podpisatsiya tugmachasini bosib obuna bo'lib qo'ysanglar siz biz kirgizib borayotgan videolarni birichilardan bo'lib ko'rishga muyassor bo'lasiz. akalar ekranda nomerlar bo'ladi onlayn sovronni ham qilishadi xudo xohlasa qo'ldan kelgancha lekin bugun chiroyli qilib syomka qilib xo'jayin o'zi chetda abrodjon assalomu alaykum aka Va alaykum assalom xalqimizga obunachilarimizga salom aka Joningiz sog' bo'lsin qalaysiz zo'r aka charman so'rashib xalqimiz bilan so'rashganda aka obunachilarimizga hammaga omad hamma chorvasiga barakasini beraversin xudo xohlasa abrojjon qalay ishlar zo'r aka bugun faqat ikkalamiz mollar keldi aka mana xudo xohlasa xudo xohlasa aka mollarni izi bor yana kelyapti yo'lda yo'lda janzechilar ag'da janzechilar ag'da ahrorjon ah, otabekjonlar molga abrojon ahrorjon dastavkaga ketgan o'ttiztami molni tashlagani otabek nimada mol yuklab kelyapti aka molni yuklab xudo xohlasa bugun yoki ertaga kechgacha yetib keladi xudo xohlasa erta kechgacha yangi obzor qilamiz yana xudo xohlasa mollar ikkiga bo'lingan videoni oxirigacha ko'ringlar narigi tomonda ham narigi ham mollar bor variantda so'raganlarga aha aka hozir bu qo'ramizda aka ellik besh bosh molimiz bor aka ellik besh bosh bu yerda a ellik besh bosh ellik besh bosh mollar bor bu tomonda mollarimiz aka hammasi mana privivkalaridan chiqqan aka ukollarini qilib qo'yganmiz aka bo'ldi nima орот bir a hurmatli aka ukalar kechirasizlar telefon bo'lib qoldi endi muhim inson edi voy jonimlar hani... aka bu yerda aksariyat endi smeltanlari ham bor akaxon gren ford aksariyat molimiz green ford ekan aksariyat ha aksariyat grenford mansh Ma de... de... haydaysizshekili endi o'zingiz. sekin sekin haydab hay <sharp> hay, hay, bu tomonga Mana yeyotganlarni bezovta qilamiz endi green fordlarni xudo xolasa aka chempionlari aka xudo xohlasa mana <sharp> <sharp> bunaqaki to'qol variantlardan aka tozalaridan so'ragan akamlar telefon qilishib bexijolat xos narx aka xudo xohlasa kelishtirib arzon qilib qo'yib beraman aka chiroyli qilib chiroyli qilib aka Qaray, anavi ahror andijonga ketdim, namanganga ketdim, hozir 30 o'ttizan oldim. bu andijonga ketdi aka andijonga xo'jaobodga xo'jaobod ahror ey, ahror deymanda bir andijonliklar kuchli ha andijonliklar akamlar omon bo'lsin akamlar qattiq olishadi akamlar ko'p olishadi ha andijonlik akamlar chempion akamlar Chempion. xorazmchi xorazm xorazmlik akamlar optim optim so'rayapti aka optim optim savdo qiladi ular a ha ular optimiga bir qo'ra bir qo'ra qilib olishadi akamlar juda ko'p olishasiz xorazm samarqand misol uchun toshkent bu yerda aka qarang hamma molim ham bo'yi teng aka qur bir xil standart aha bir joyga narxini aka kelishtirib baho qo'yib beraman aka chiroyli qilib donovoyga mana shu qo'ramni ichidan aka mana odamlar kelishadi shunday o'zi shu qo'ra ajralib turadi hop pastiga o'n million balandiga o'n ikki million qo'yib beraman aka pastiga o'n million so'm tanlab so'md tanlaban balandi o'n ikki million balandi matmada... <laughs> o'n ikki million aytaylik baholarni endi kamini qilib berganmiz aka har doim biz xudo xolosa. kelgan odam baribir savdo qilib olaman dedi. savdosini qilib xudo xolosa kelishtirib berganmiz aka manshua hadvsiendi abdojon kuyov bola to'y ham yaqin xudo xolosa kelaversa, ikkinchi martmi xudo xolosa. ikkinchi martga aka ikkinchi martga to'y nasib bo'lsa aka 12 ikki million boru o'sha kattalari deganimga 12 millionda hayri ham bor aka. Hayri ham bor-a. Agar 55 boshdi mana baş shu yerdan bitta joyga olsachi qo'yuyg'usi yo'q bitta joygami aka o'n bir million so'mdan ketdi dastavkasi o'zimdan o'n yarim milliondan deb olsangiz qanaqa bo'ladi bugun ahrorjon bo'lganda e bo'laveradi devradida o'n yarimdan akajon lekin hisobim chiqmaydi hisob chiqmay qoladimi hisobim chiqmay qoladi bo'ldi agar bo'lganda bo'ladi dedingiz aka bizda aytilikan bo'lmasin o'n bir million so'm dedimi o'n bir million so'mdan kamini qilib beraman kamini qilib berasiz a kamini qilib beray 100 ming emas aka ikki yuz mingdan kamiga 10 million sakkiz ming somdan Unda 2 kishi bo'lib qolasizlar sizlar. Ha, borani 10 million 700 dan a ana da endi bo'ldi 300 ming o'tsangiz 3 kishiga 100 ming 100 ming o'zbekiston bo'ylab qayerga desa ham dastavka qilib beraman aka qayergaha bo'lsa dastavkasi bor ha, bir xil mollar aka e. boybasi ham aka e. bir o'ndan kamemas ekan mollarni kishiga uh -huh. ham mana shu mollarimiz xudo xohlasa juda yaxshi ham bir tashab ketib ajratib qo'yadigani yo'q aka bari standartda bir xil <laughs> bugun hammasi ahrajon nilan otabekni o'rniga kim yuradi endi ular ertaga xudo xohlasa yangi mollarnizorda o'zlari yurib yuradi o'zlari yurishadi xo'jayinga to'g'ri kelmaydimi yo'q xudo xohlasa u mollarda kelsa xudo xohlasa вahu bonus qilib zo'r mollar kelyaptia xudo xohlasa xudo <laughs> xohlasa <laughs> mana ola nimaga olma shekil rishtonga rishtonga olmaboqqa ketaganmekan narigi qo'ramiz <laughs> aka pulari bundan arzonroq honi uni ham ko'rsatamiz <laughs> uni ham ko'rsatamiz ha uni ham ko'rsatamiz qarang nima avlo mana shu necha pulga ketyapti mana shumi mana shuni o'zini olaman degan akamlar telefon qilsin o'n yarim million so'mga aka o'zini o'zini ketaveradi o'n yarim o'n yarim million so'mga ketaveradi bunga bitta sherik qilaylik unda mana sherik aka yonida Ha. bo'li ana shu bo'ybas eg ekan o'n yarim million s'mdan skrinshot qilishsin bo'ldi uyga yetkib olibordi yigirma bir million yigira yani bir million somga ketaverai to'rta qib olsachi buni oldi yana buni ham oladi yonidagini qo'shib oladi qarang to'rtta ketyapti men olib ketgan borku baribir bord men sizga hali aytdimku qarang bunisi bilan bunisi sal kattaroq aka ikkovni yigirma bir yarim million unisi yigirma bir million ketdi ikkv to'lov nechi pul ketadi shunda qirq ikki million besh yuz ming so'm qirq ikki million ikki million obunachilarimizga skrinshot qilishsi mana shu bollarni aka mana bitta bunisi mana bu limuzin bitta unisi bitta u nargi keyin ikkita greenford bo'ldi baraka ga qirq ikki million haliham aytdimku oxirida olib borgan qo'shib uordi dedimku baribir qo'shib arkan akaxon qarang yana xalqimizga bitta bonus bo'lsin o'n ikki million so'm demaydi shyerga keladi akamlar keladi mana shunaqa katta kattalarni bir donasini ham to'rt donasini ham o'n bir yarim million so'mdan chiqarib beraman xohlasa Ha, bir yarim million so'mdan uygacha dastavka qilib yetkazib olibbormiz xudo Mana buni qarang to'pozga o'xshaydi jonivorlar nay tomonga bitta o'tib kelaylikmi ha? aka mana shunaqa mollarim ham boru man mana, mana sementlar mana shular ham ketdi o'n yarim million so'mdan mana shunaqalar o'n yarimdan aka aksariyat molimiz 10 million 500 ming so'm 11 million so'mlik mollar ekan Ha, ko'proq shu bo'ldi o'zi bir xilda aka buni kelib ko'rishsa ham biladi o'zi biladixohlasa bir biri bilan unqa juda katta raznitsasi yo'q mana aka mana bunaqalarini aytyapmanda aka mana ko'rsatib qo'ying kattalari kattalari mana mana shular ham ketaverdi o'n bir million besh yuz ming so'm aka orqalarini ham ko'rsatib qo'ying bo' tushunarli nangi tomonga bitta o'tib kelayliketdik nargi tomonni ko'rsatib qo'yin aka hurmatli aka ukalar xudo xohlasa endi bu qo'ramizga o'tdik yigirma bosh aka yigirma boshmi yigirma bosh rosa bitta qo'ra ekan unda bitta qo'ra bitta joyga olaman degan akamlarga bonus qilib beraman xudo xohlasa hurmatli aka ukalar molni olib ketgandan keyin surab oling qildinizmi qilmadingzmi shamollashga boshqa boshqa siz qildingizmi qilmadinizmi jonbularni aka ham qilib qo'ydim aka akan a ha ham qilingan mana shu aka yigirma bosh molim bor mana mana aka mana bularni qarang yemlashga tayyor bo'lib qo'lgan hozir mana mollar aka bo'ldi hammasi h bu tomonda bularni aka bir joyga xudo xohlasa chiroyli narx qo'yib beraman aka zo'r qilib qo'yib berasizmi bir joyga olaman degan akamlarga yigirmatani menga jo'nating abrojon deganlarga boru bunaqa hozir 10 million 10,5 yarim milliondan bir joyga emas ekan bu mollarimdagi 9 o'qqiz 500 ming so'mdan uygaca dostavka qilib olib borib beraman серезно ketaverai серьезно to'qqiz million 500 ming so'mdan uyga dstavka qilib olib beraman Qayerdan bo'lsa farqi yo'q a qayerdan bo'lsa ham farqi yo'q bitta mana shunisi bor kichikrog'i akalar aka bunisini barini olaman deganga ana shuni o'ziga boru 9 million 500 ming so'm emas sakkiz million so'm pul bersin. o'shani o'ziga ha undan tashqari undan tashqari hisobini chiqaradi ha 21 ta qilib o'shai bilan berib yuboraman-da, aka bo'ldi u отдельный hisoblanib ketaveradi ha u отдельный ekan bo'ldi mollarim aka bo'ylari bu ham bo'ylari zo'r mollarni ak biru undan kam molli yo'q bu yerda ham nasl a novcha novcha mollar bo'yini boshqasini hisoblash shart emas baribir bari, nasilli mol o'saveradi o'zizni buqalaringiz ham qanday bo'lib qoldi qal к uyda boqayotganlar ha ular ham zo'r bo'lib qoldi aka bir kun обзорн qilib beramiz aka xudo xohlasa uyga yo'tganda haligi xalqimiz boru bunisi shoxi bor bunisi ozg'ina ekan bu bo'lmaydi degan akamlarga borib ana shu o'zimga остaкi bo'lib qolgan mollarni qanaqa o'zgarganini bir kun obzor qilib ko'rsatdi bitta ko'zi ko'r ha bitta ko'zi ko'r bizga cho'loi haligi dehqon shunaqa bo'ladiku bog'bon chirigini novvoy kuygunini yey deydiyu biz ham xuddi shunaqada aka biz kasalmizda xuddi shunaqa akalar asosan men kc joyda ko'rib yuraman misol uchun bularni hamkasblari boshqalarda ham asosan ostatka mollar qolib ketgan hech kim aka bu yerdan lekin kelib turib akamlar borku men tanlab olaman abrorjon desa ho'p bunoq katta baho emas o'n million so'mga tanlab olaversin o'n million so'mga o'n million so'mga tanlab olaversin qoyugu suyug'iga to'qqiz yarimdan ketaveradi ke quyuq suyugiga to'qqiz million besh ming so'mdan qayerga bo'lsa ham dastavka qilib olib borib beraman xayrli yigitsizi desa achi qayerligisi bo'lsami hayrini o'zim qilib beraman o'zimdan so'rab oladi akamlar bor ana bo'ldi o'zim ko'nglimdan o'tib beraman lekin xudo xohlasa bugun yaxshi jahlingiz a nimagadir xalqimizga mazza qilisin mana olgan lekin mazza qiladi aka xudo xohlasa mollar o'zi tani joni sog' bo'ybasti bor akajon jindiy aybi shu jindiy ariqligi shu mollarni ariqligi shoxi borligi deng shoxi borligi bo'ldi to'qqiz million besh yuz ming so'mdan ham xayri ham bor aka xayri ham bor dastavka xizmati o'zimdan ketdik anor aka qa yana qaytdik se. <laughs> akalar bu tomonimizga xudo xohlasa sekin bu tomon xudo xohlasa bo'ladi-da aka bu bizni bonlar aka otabek aytadiyu meni mollarim aka uchaydigan deydiyu de, uchaydiganlardan xudo xohlasa hamma molam ham chempion bo'lavermaydi lekin hamma chempionlar bizda deb qo'ying bizda aka hammasi chempion bo'ladi hamma hammasi chempion xudo xohlasa bugun o'zim shu yerdaligimda akamlar kelishsin shetdan yerdan hamma xursand qilib chiqarmasam aytasan xudo xohlasa ha xudo xohlasa buun bollarni qarang aka bari standartda qarang standart bir xil xudo xohlasa kelgan odam bor, bunisi menga bunisi menga dikka mollar emas aka shunday shunday o'zi to'rttasi ajrab qolsa bo'ldi uni menga bering deydigan mollar aka bular ketaveradi bemalol a xudo xohlasa kelgan odam xudo xohlasa mana shu qo'ramdan aka xursand bo'lib chiqib ketib bir chiroyli duo qilib qo'yib uka gap yo'q deb qo'yishsa bo'ldi aka otanga rahmat deb qo'ysa otanga rahmat deb akamlar borib bitta lakni gumillatib qo'ysin bo'ldi biz mana shun uchun xursandmiz aka xudo xohlasa Joningizga sog' bo'lsin dastlabki tomonda muammo yo'q xo xohlasa bitta ikkita osalar ham daставкаni qilib erishyapi vodiy bo'ylab uman muammo yo qolgan joylarga dоставкаada mana aka e ikkitadan labularmiz tayyor turibdi labolar tayyor xudo xohlasa yetkazib berishadi akalarimizsiz ha, e, ham tayyor turibdi aka yigirmata olaman degan beshta olaman degan bir dona olaman degan akamlar ham kelaversin bu yerga behijolat behijolat bitta olganga ham sotiladi akalar bir dona olganga ham mos sotiladi bular optum xaridorga optim optum savdo bo'lyapti degan gap yo'q bitta olsangiz ham o'shanaqa sotiladi o'nta olsangiz ham sotiladi bexijolat komentariyada ko'rib qolyapman kommentariyada o'qiyman sanjirbek nimaga bitta olgan odamga sotilmaydimi desa yo'q sotiladi bitta olsangiz ham yarimta olsangiz bo'ldi bo'lmasa ikkita o'toq bitta oling yarimta yarimta qilib bitta qarang aka haqiqiy men chamanzorim gulzorim bo'ldida manaamrojonni gulzorlari xudo xohlasa yaxshi baribir polvon baquvvat chempion mollar ekan to'ykuni ham mol sotib yurmagana zaksga ketishdan oldin xalqimizga ishlayotgan bollarimiz aka sotib ham qilman sotib ham qi'yaveramiz aka xalqimiz xursand bo'lib mazza qilishsin aka mollarni olib bollarni qarang aka bir biridan yaxshida bir biridan unisini tanlasangiz bunisi yaxshi ko'rinadi bunisini tanlasangiz unisi yaxshi ko'radi buyetda aka shu aytganimdek akamlar keladi o'n million besh yuz ming so'mdan o'n bir milliongacha aksariyat molim narxlari aka aksariyat ha aksariyat moi o'ylanmasdan xudo xohlasa unisini bunisini qilib turib to'rtta to'rtta ajratib shuni menga bo'ldi degan mollar aka bari bir xil mollar xudo xolosa. acjonivollar man buna qarang, to'pposchalari mana aka mana shunaqalar ham ketaverdi mana mana shunaqa mollar o 500 yuz ming so'mdan mana mana shu mollar pechoalar charchab yojonar ketdi shu ham 10 million 500 yuz minga aka 10 million 500 ga. shu ham ketdi aka xudo xolosa. yaxshi akalar xudo xohlasa kelaverasizlar yaxshi bu uh, buqalarni olaman degan insonlar bo'lsa j uchrasizlar uç, manzilni lokatsiyani like qo'yib qo'yaman uchli bolarni yangi manzil deb yozib qo'yibman telegram kanalimga like lokatsiyani qo'yib qo'yapmiz gazni bosinglar xudo xolasa, aka narx bonus qilib berdim akamlar o'zi shunday ko'rib solishtirib aytaveradi narximiz xalqimiz hamma hamyonbop bo'ldi akajon xudo xolasa. akamlar lakni like bosib boryapman aka desa men o'zim kutib olaman aka manshu joninglar sog' bo'lsin rahmat hammaga hurmatli aka ukalar hamma shovomizga allohim baraka bersin hammamizga ham shunaqa nasildon mollardan boqishlik nasib qilsin hammani qo'rasida mollarimiz xudo xohlasa o'zi xohlagancha mingtalab ikki mingtalab boqsin aka iloyim aytganigiz kelsin rahmat